Talablar guruhiga qarshi siyosiy va harbiy rahbarlar ishtirokida o'tirishning poytaxtda Uyonada keng yig'in boshlandi. Uyona 4-chi yig'inida Afg'oniston kelajagining yo'l xaritasini chizish muhokama qilinishi kutiladi. Afg'oniston milliy muqovmat jabhasining boshlig'i Ahmad Mas'ud Talablar guruhi Afg'oniston xalqini tamsil qila olmay, ular hech qanday aslga hurmat bermasliklarini bildirgan. Agar Taliban iroda mazmuni va basira, intixobot va basira, bahsni ertaga qissa xolis. May Taliban muqallafa va Afg'oniston, qavm Afg'oniston, zabon Afg'oniston, hatto va din va farhangi mardom Afg'oniston be shumora uchun yak mafhum deyla, yak jafos. Ayni holda Afg'oniston Islomiy vahdat hizbining boshlig'i Muhammad Muhaqqiq talablarga qarshi harbiy kurashdan bahs etdi. Har qadar ki miqim qobil guzora nestan. Ta'omil nashr bo'yam. Ta'omil kedaraksan. Va inshaalloh ro'zi xon dida. Va ro'zi ki xudo nakana ro'zi uno mutarajjishon ki bo'lsa. Afg'oniston turklari nomidan Uyona yig'inida ishtirok qilgan Olga Yilmaz bu mamlakat tarixida hukumatlar barcha qavm va illatlar orasida adolatni ta'min eta olmagani sabab mamlakatda doimiy tinchlik o'rnatilmay, hozirgi Taliban hokimiyati zamonida ham adolatsizliklar avjiga yetganini bildirgan. U Afg'onistonda ayollar barcha haqlardan mahrum etilishiga qaramasdan, Doha yig'inida ularning ovozi yo'qligidan tanqidlab chiqdi. Ayni holda Afg'oniston Milliy Islomi jumbashi hizbining namoyandasi Abdullo Rahimi o'z suhbatlarida bu kunlar mamlakatda yashovchi xalqimizning vaziyati o'ta yomon bo'lganini aytib, ta'assub, turur, ayollarga qarshi zo'ravonliklar, ochlik va iqtisodiy muammolar xalqimizni ming turli qiyinchiliklarga duch qilganini bildirgan. Uyona yig'ini o'tirish xalqaro o'rganish va strategik markazi tomonidan Afg'oniston siyosiylarini bir chatrga to'plash niyatida yo'lga tashlanadi. Uyona 4-chi yig'inda 2 kun davom etib, adoqda bahs bo'lgan mavzular to'planib, mediaga ochiqlanishi kutiladi.